Biz toza sayyora haqida orzu qilamiz. Lekin har kuni uni yo'qotishda davom etyapmiz. Eko Expo dunyoni o'zgartiradigan yechimlar ko'rgazmasi. 19-21 iyun kunlari Toshkent yashil o'zgarishlar markaziga aylanadi. 30 ga yaqin mamlakat ekologik toza texnologiyalar, yashil energiya, ekoturizm va hatto sun'iy intellekt sohasidagi eng yaxshi yechimlarni taqdim etadi. Bu yerda siz muhim tashabbuslar, samarali hamkorlar va ekohayot sari haqiqiy qadamlar bilan yuzlashasiz. Eko Expo bu shunchaki ko'rgazma emas, bu harakat, bu barqaror kelajak sari qadamdir. Bizga qo'shiling.